Alaykum, aziz vatandoshlar. 2026-yilga yangi reyslarimiz ochildi, akalar. Kimda kim ketmoqchi bo'lsa, bizga murojaat qilaverasizlar. 93 258 80 80 nomerlari. O'zbekistondan Rossiya davlatiga 10 dan 15 dan ortiq shaharlariga shu UzAvtotrans avtobusimiz. Davlatimiz tomonidan qo'yilgan reyslar qo'yilgan, akalar. Bilmaganlar bilib qo'yinglar, akalar, bir kun oldin iloji boricha joylarda bron qilib qo'yinglar. Bu avtobuslarimiz частный, xususiy yoki пересадка qiladigan avtobus emas, akalar. To'g'ridan to'g'ri прямой reyslar. Haftada 4 marta reyslarimiz bo'lib o'tadi. Dushanba, seshanba, seshanba va juma kunlariga. Shunaqa zamonaviy avtobuslar sizni xizmatingizda, akalar. Bizni manzilimiz Toshkent avtovokzal, Sobirahim avtovokzalidan, Toshkent shahrini o'zidan прямой reyslar amalga oshib boradi. Moskva, Rossiyani ko'plab shaharlariga reyslarimiz bor, akalar. Telefon qilinglar, ma'lumot olinglar. Har xil xususiy avtobuslarga, xususiy firmalarga aldanib qolmanglar, vatandoshlar. O'zinglarni ehtiyot qilinglar, sog' bo'linglar, omon bo'linglar.